boy bo'lmaganim uchun kunda bitta nonga yetadigan pulni yordam qila olyapman. Kuş olup geldik senga. Rahmat, katta rahmat. Ozod, bek bitta duo qiling qani endi. Ozod. Bitta duo qiling. Bitta duo qiling. Yotirgancha turinglar. Bachalar o'zlarini ko'ringlar. Bu yangi ko'pisini ko'raylik, iloyim. Amin, amin. Kelsin, to'ylay ko'rishaylik. Iloyim. To'ylar bo'lsa, oxin jonim, yaxshi bo'lib ketsin, bacham. Biz yaqirgan bo'lsangiz, Xudo jonim sizlarga 10 barobar qilib qaytarsin. Iloyim. 120, 130 yoshlarga kiringlar, bachalar o'zlarini ko'ring. Mabira, abiralarni o'zlarini ko'ray. Xudo jonim, ilohim, hatto rahmat. Sog' bo'linglar. Zor yo'qlab kelibsizlar, sizlarni Xudo yo'qlasin. Amin. Allohu akbar. Oxin jonim, oxin ketsin. Ha, qalaysan? Yaxshi yo'l yurganlarga kelinglar. Amin deydi. Amin deb bacham urdi. Amin. Ana ömrüm. Mala. Mala deyiz baca. Oxunjon soğunup kelamiz da biz faqat. Ha, o'shagan siz kelmagan ekaniz bu kishidan so'radim. Bapqalar. Ishga edim da, men Oxunjonni soğunaman, faqat kelam. So'radim ya, men mom qaradi. Rahmat aka, jonim. Sizlar bor, yo'qlab turasizlar. Kanki. Oxunjon. Hazır yaç. Ah, hoppa. Uyturun la apa. Uyturun la. Nasıl? Bu sefer. Nasıl?